Men Sodiq va Dildora, Andijon viloyati, Izboskan tumani, Mangulbek Masoya qishlog'ida Bobur ko'chasida yashayman. Men 2021-yil ayollar daftariga kiritilganman sizning sababli. Bu munosabati bilan menga prezidentimiz kredit, kompaniyaga kredit berib, bunga uyimizga issiqxona qurib berdi. Bunda biz kashni qurib shunaqa ko'katlarni yetishtirib, mahalla do'konlariga sotib foydalanyapmiz. Yetishtirib, sotib foydalanyapmiz. Bu munosabati bilan prezidentimizdan katta rahmat, tashakkurlar bildiraman.